Yangi yil распаковка si. Hop, birinchi navbatdagi sovg'amiz. Открыточка va futbolочка. Kelinglar, bu futbolkani kiyib olaman. Kiyib oldik. Rahmat. Keyingi sovg'amiz. Oho. Zo'r sumkalar, muborak bo'lsin. Va shirinlik bilet. Rahmat. Keyingisi. Vau. Mist, krem, gel. Rahmat. Vau. Shokoladli qulupnay. Rahmat. Oxirgi sovg'amiz. Vau. Lab uchun balzam, shiringina marmelad, салфетница, krem, yangi yil niqobchalari, oshxonamiz uchun tutqichlar, tailandcha shokolad. Lab uchun balzamchalar. Hammaga rahmat.